السلام عليكم. MMFI coin 17 turganlar uchun 6-iyul kungi kombo beryapmiz. Bugun videolarim ancha kechroq qoldi. Ma'lum bir sabablarga ko'ra. Demak, MMFI coin o'yinini 6-iyul kungi kombosi 24 23 12 44 ko'rinishda ekan. Demak, ura turganimizda tezroq uramiz. 24 23 12 44. Mana 2 sekunddan oshib ketmasligi kerak. 2 sekunddan oshib ketsa, sizga bonusni bermaydi. Demak, continue play deb bosamiz. Xo'sh. Demak, videomuzda bonusni oldik. Keyin kimlardir tap botni ishga tushirmagan bo'lsa, shuni ishga tushirib qo'yib, nimasini? Mana menga hozir 259 minggacha yig'yapti. Buning uchun ko'tarib qo'ygan narsam buni 16 ga ko'targanman levelini. Mana buni levelini 16 ga ko'targanman. Shularni bir qator levelini ko'tarib qo'yish kerak. Mayda enerjisi 8,5 ming to'playdi. Qo'l bilan o'ynaydigan 16 ming bo'lgan paytda 16 levelga ko'tarilganda tepasi 259 dan beryapti. 16 levelga emas, adashmasam 15 levelga ko'tarsangiz ham mana buni 8,8 ming ko'tarib qo'ysangiz, o'shanda ham shu 250 9 mingni yig'ib beraveradi. Kuniga demak 3 martagacha 259 mingdan yig'ib beradi. Demak levelni bir qator kimdadir 194 ming yig'ib turgan bo'lsa, yana levelni bir qator ko'tarib qo'ysangiz 259 mingga chiqadi. E'tiboringiz uchun rahmat.